Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida. Afg'oniston hamon AQSh madadiga muhtoj. Har tomonlama. Islomiy davlatga qarshi nega vaqtida chora ko'rilmadi? AQSh so'z va matbuot erkinligi tarafdori. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondan Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosat va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz huzuringizda. Afg'onistonda nihoyat yangi hukumat ishga tushdi. Yangi prezident Ashraf G'ani Ahmadzoy, yangi bosh vazir esa Abdulla Abdulla. Kabul va Washington orasida uzoq kutilgan xavfsizlik bitimi ham imzolandi. Lekin ekspertlar manzarani ijobiy baholashga shoshmayapti. Saylov mashmashasi uzoq cho'zildi. Parda ortidagi muzokaralar qiyin va keskin kechdi. Bu degani hokimiyat uchun kurash hali beri tinmagan, deydi mutaxassislar. Prezidentlikka da'vogarlar bir-biriga qo'l uzatib, siyosiy inqirozga yakun yasaldi. Auditda nimalar aniqlangani ma'lum emas. G'olib e'lon qilindi xolos. Afg'onistonda hokimiyat ikkiga bo'lingani xavotir uyg'otadi. Kelishuvga binoan prezident Ashraf G'ani hukumatga kirgan raqibi Abdulla bilan ko'plab masalalarda bamaslahat ish tutish kerak. Ma'lumki, siyosatda vakolat bo'lishish oson vazifa emas. AQSh tinchlik institutidan Scott Smith fikricha, kelishuv kuchi tomonlarning so'zi ayri chiqqanida bilinadi. Bunday og'zaki kelishuvlar amalda qanday tatbiq etilishi bilan ahamiyatli. Tabiiyki, muzokara paytida ko'p narsa hisobga olinmagan. Turlicha yondashuv, turlicha talqinlar ishni qiyinlashtiradi. Siyosat murakkab narsa. Bu orada Afg'oniston iqtisodiyoti yana jarayonqasida. Zo'ravonlik surati va talofatlar oshgan. Afg'onistonning Fransiya va Kanadadagi elchisi bo'lgan Umar Samadning aytishicha, yangi hukumat oldida muammolar talay. Afg'onlar ham, G'ani va Abdulla ham biladiki, imkoniyatlar juda cheklangan. G'ani va Abdullaning maslahatchilari bir to'xtamga kelish uchun qariyb 6 oy muzokara qildi. Umar Samad ushbu tajriba kelajakda ham asqatadi degan fikrda. Afg'oniston oliy rahbariyati birlashib, yaxli dastur bilan chiqishi bir kun kelib Taliban bilan murosa qilishning ham zarur shartlaridan. Siyosiy mavhumlikdan foydalanib, jangarlar so'nggi oylarda xurujlarga zo'r berdi. Yuzlab odam halok bo'ldi. Mahalliy armiya safida ham talofatlar katta. Lekin, deydi Umar Samad, Taliban g'alaba qila olgani yo'q. Ular hukumatni ag'darish yoqda tursin, bir parcha yerni ham bosib ololgani yo'q. Afg'oniston mudofa bobida hali uzoq yillar AQShning quvvatlovga muhtoj. Tahlilchi Scott Smith nazarida, Amerika 2016-yilda barcha qo'shinlarini bu mamlakatdan olib chiqmasligi kerak. Ushbu qaror qayta ko'rib chiqilsa, afg'on qurolli kuchlariga dalda bergan bo'lamiz. Qolaversa, Taliban hujumlarini qaytarish uchun xorijiy davlatlar ko'maklashmasa bo'lmaydi. Saylov mashmashasi natijasida Afg'oniston iqtisodiyoti o'sishdan to'xtagan. Donor davlatlar tortishuvlar nima bilan tugashini kuzatib, mablag' ajratmay qo'ygan edi. Yangi koalitsion hukumatda Ashraf G'ani va Abdulla Abdulla birga ishlay olishini ko'rsatishi lozim. Aisha Tanzim, Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun. Ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizga kirib turing, Amerika ovozi deb qidirsangiz chiqamiz. Kunning muhim yangiliklarini Twitterdagi sahifamizda ham o'qib borishingiz mumkin. Eslatib o'taman, Yoshlariston, Muhojir Noma, Intergap, Tadbirkorlar fabrikasi, Talabalar shaharchasi degan nomlar ostida rang-barang bloglarimiz bor. U yerda ham qiziqarli mavzular bilan tanishishingiz mumkin.
Facebook'dagi sahifamiz sizga ma'qul bo'lsa, like, menga yoqdi degan tugmani bosishni unutmang.